Bugun biz Markaziy Osiyo mintaqasidagi eng yirik sanoat ko'rgazmalaridan biri Inaprom 2025 xalqaro ko'rgazmasida ishtirok etyapmiz. Ushbu ko'rgazma sanoat, qurilish, texnologiya va innovatsiya sohalaridagi yetakchi kompaniyalarni bir joyga jamlaydi. Biz Aquabuild HPL ushbu global platformada mahsulotlarimizni taqdim etayotganimizdan faxrlanamiz. Bizning HPL panellarimiz bu zamonaviy dizayn, mustahkamlik va uzoq yillar davomida chidamlilik kafolatidir. Interyer va eksteryer yechimlarida mebel ishlab chiqarishda hamda iqlim sharoitlariga chidamliligi bilan ajralib turadi. Bugungi ko'rgazmada siz bizning dizaynlarimiz, texnik imkoniyatlarimiz va tayyor yechimlarimiz bilan tanishishingiz mumkin. Agar siz ham sifatli va ishonchli material qidirayotgan bo'lsangiz, unda bizning stendimizga tashrif buyuring.